Nimalarim keldi? Nima keldi? Arkasidan choy tasha, nimalarim keldi? Nimalar keldi? Ay yo'q, qiz bilan o'g'il ana bir-biriga beradi-ku nimasini. Xudolar. Xudolar, ha, xudolarim keldi. Ha. Yaxshi keldingiz ham xudo. Zo'rmisizlar? Rahmat, rahmat, xudo yaxshi. Bu mani nimalarim? Ana bu mana kichkina nimam. Bunisi o'rtanchasi. Bu asrandi nimam. Ay, bir afandi odam ekaningizda xudo. Ha, hazil uzul yig'ishtiring. Maqsadi o'ting, maqsadi. Ha, endi xudojon, to'y ham mana bir hafta qoldi. Shu to'yga ketayotgan narsalarni siz aytib o'tirsangiz biza yozib olishga kelamdik. Ha, bo'lmasa yozing. 5 kilo nima? He? Nima? Nima aytu? Qaynoq suv ichiga tashlanadi-ku. Ko'k choy. Ha, ko'k choy, ana bu ko'k choy yozing, ha. Keyin oti ana buncha nimasidan? To'yda o'tir nimasini kim yeydi? Nimasi edi? Nimasi? Ey. Osh ustiga qo'yiladi-ku. Qazida. Qazi, ha, ana shu. A, qazi ekan, qazi. Ana shuncha. Yozing. Keyingisini yozing. To'yda har bitta ayola bittadan nima? A, uncha ayola nimani qayerdan topamiz, xudo? Nima aytu? Botit, tur, tur Gökhan. Nima aytu? Bo'sha bog'lanadi. Ro'mol. Ro'mol, ha, ro'mol yozing. Ha, ro'molmi? Siz o'zi to'g'ri gapiryapsiz. Lekin mani xayolim buzuqmi? Har bitta nimangizda shu kulaveradi odam. Yozing, yozing. Endi xudo asosiysiga o'tsak. Endi qizimni 20 yil onasi nima berib katta qilgan? Nima berib? Sut berib. Ha, ha, to'g'ri gapirdi. Ana shu sut berib katta qilgan. Shuning uchun qalin puliga pul so'ramayman. Bitta menga qap-qara katta nima bo'lsa, men xursand bo'laydim-da sizdan. Xudojon, mandaligi qarasi bor, lekin siz o'ylagandek katta emas. Nima aytdi? Nima xayoling buzuqmi sani? Mana ruli bor-ku, nima aytdi ruli? Gentra. Ha, qara Gentra.